Qarang, o'tirish qilyapsiz, qatnashasizmi, yo'qmi? 31-dekabr kuni. Birinchisiga keskan, yo'q, birinchisiga keskan opa. Birinchisiga keskan shilla, qatiqlik, ikkinchisiga echkini go'shtidan bo'lgan qaynatma sho'rva, uchinchisiga moshlik pirojka qilamiz, bovursoq qilamiz, to'rtta jalaqant olamiz. Keyin boyagi bijildoq arzon suv bor-ku, Qo'rg'on yo'liga sotadi. Shundan bitta yashil, bitta qizil, bitta sariq olamiz. Opa aytyapti, men uyimga qilolmayman, to'zib to'zib qoladi, hamma bolasi bilan kelib narsalarni sindiradi deyapti. Xachchani uyiga qilamiz. Xachcha eri uyini remont qildi, qiz dugonlaring kelib, yangi yil qiladi deb. Shu moshlik pirojka qilamiz, keyin yoqqa qovurib ko'chaga chalpak qilamiz. Taomlarimiz shu bo'ladi, shu bilan yangi yil o'tadi. Erkin aka qorbobo bo'ladi, Baxtigul opa qorqiz bo'ladi. Malika sovg'a tarqatadi. Quyon bo'laman, ayiq bo'laman, uyalmog'iz bo'laman dedi. Keyin kolonka qo'yamiz nimani o'rtasiga, ballon yoqamiz, ichiga to'rtta o'tin tashlab bayram qilmoqchimizda. Qo'shilayotganlar bo'lsa, hozirdan anavi qilsin, расписка qilamiz. Baxtigul opa mosh olaman deyapti. Mosh 10, boyagi qatiq mendan deyapti. Endi jalaqand, mayiz, chalpak Malika olsa, bijildoq suvni men olaman. Agar qo'shilsangiz, echkini go'shtini tovib kelishingiz kerak. Ziyoda qaynatma sho'rva qilamiz.